Boy aka, hormang. Yo'q, yongan yo'q. Necha pul qilib beramiz boy aka bu komplekt? Dastavkalari bilan. Assalomu alaykum. Chiroyli turibdi ekan. Charchamang. Necha pul qilib beramiz bu? Nima yonmayapti? Necha pul dastavkalari ichida? Aka, Vodiy bola 9 million. 9 millionga dastavka установкasi ichida. Materiali akril. Oynalar sensorli. Aksiya nimasi ketyapti? Aksiya holatda. 9 million so'm narxi ko'tarilishi ham mumkin. Mana bunaqa seyflar bilan. Aloqaga chiqaverasizlar. Shkaf 3 ga bo'linadi.